بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. O'zingizni tanishtiring, davrada tanimaydiganlar bor ekan deyaptilar. Bahrullo aka. Otim Karimberdi. Familiyam To'ramurod. Karimberdi To'ramurod degan bir havaskor yozuvchiman xolos. Ozroq jurnalist. Kamgina shoir. Kamgina yozuvchi. Oldindan aytib qo'yay. Mana bu yerda mendan ulug'roq odamlar o'tiribdi, Qur'onni qorilari o'tiribdi, qorini ustozi o'tiribdi. Bular olim. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bitta hadislari bor. Ma'nosini aytaman, hadislarni matnini aslida aytib bera olmayman. Olim bu yo olimlarni yaxshi ko'radigan bo'lgin, olimlarni xizmatida bo'lgin, suhbatida bo'lgin. Beshincisi bo'lma, o'lasan. Men bor yo'g'i olimlarni ozroqgina suhbatlarida ishtirok qilgan, o'n kelib qolganda ozgina xizmatlarini qilgan odamman xolos. Fozil qori akam rahmatli, Alloh rahmat qilsin, Fozil qori Yosin qori o'g'lini xizmatlarida, suhbatlarida bo'ldim va oxirrog'ida o'sha gazetada ishlaganim tufayligina ustoz shogird bo'lib gazetada Shayx Hazratdan saboqlar degan sahifa qilardik. Har hafta biror bir mavzuda u kishi aytib berardilar, men qog'ozga tushirib shuni gazetaga berib ozmozgina ustoz shogird bo'lib qolganmiz. Yuzlab, minglab xatlar olardik Shayx Hazratga savolim bor deb. O'sha savollarni 15-20 kunda jamlab oborardim va diktofonni yoqib qo'yib men savollarni o'qib beraverardim. Shayx Hazrat xuddi o'qlab qo'yilgan miltiqdek javob berardilar. U javoblarni keyin men diktofondan xo'sh turkum qilib har 5tasini, 6tasini bitta qilib bir sahifaga, gazetaga berardim. Xullas aytmoqchi bo'lganim, Karimberdi To'ramurodman, bor yo'g'i olimlarning suhbatida 1-2 ishtirok qilgan oddiy bir havaskor yozuvchiman xolos. Olim emasman. Ko'p narsa talab qilmanglar. Xo'p. Endi an-ana, Rustamjon, ilohim Alloh baraka bersin, topgan tutganiga. Adashmasam 8 yil bo'ldi shu Rustamjon Ramazonning oxirgi kuni bizni taklif qilib iftor qilib bergandilar va niyat qildim, shu Alloh yetkazsa o'g'il uylantirsam ham, Ramazonning 30-chi kuni uylantiraman, qiz chiqarsam ham 30-chi kuni chiqaraman. Mana shu Ramazonning 30-chi kuni sizlarni chaqiraman. Alloh bilan kelishib oldim. Alloh sen menga rizq nasiba berib tursang, men xalqqa har yili Ramazonning 30-sida to'y qilib berib turaman deb. O'sha niyat, o'zi hadis borku, amallar niyatga bog'liq. Shu Alloh bu yigitni niyatiga yarasha berdi va ko'piga sizlar guvoh bo'ldinglarki, qiz chiqardi, o'g'il uylantirdi, nevara to'y qildi, ish qilib har yili Ramazonning 30-chi kuni to'y qilib beradi. Va biz ham duo qilamiz, yaxshi kunni ko'p qilgin, bizlarga sherik qilgin deb. Va biz ham sherik bo'lib turibmiz mana 7-8 yildan beri. O'tgan yil kela olmadik, o'tgan yil hech qaysingiz ham kela olmadingiz. Karantin ulgurinib ja qaynagan paytiga to'g'ri keldi Ramazon. Tarobihlar ham bo'lmadi, jamoatlar ham bo'lmadi, to'y ham bo'lmadi. Mana bu yil endi ukalari koronavirus tufayli ketib qolib, to'y qilmasa ham mana endi siz bilan bizni chaqirib bir ehson qilyaptilar. Allohdan biz ham so'raymiz, Rustamjonning haqiga duo qilamiz, ilohim rizqlarini keng qilib bahonani topib beraversin, shunga yetadigan davlatni beraversin, bu kishi to'y qilib beraversinlar va biz kelib yaxshi kunlariga sherik bo'laveraylik. Va o'sha 7-8 yildan beri bo'layotgan an'ana, bu kishining iltimoslari shu bitta mavzuni aytib bering deydilar. Biz ham qo'ldan kelguncha ustozlarimizdan eshitganlarimiz asosida bir mavzu haqida 10-15 minut suhbat qilgan bo'lamiz. Bugun ham mana sizlarga malol kelmasa, qornilaringiz to'ydi, endi ozroqgina qalbni ham, ruhiyatni ham to'ydirish uchun ustozlarimizdan eshitgan narsalarni ozgina aytib bergan bo'lamiz. Hozir suhbatlashib o'tirib, masjidlar haqida, falon masjid chiroyli ekan,
Qismadon masjid go'zal ekan deganlarga bir hadis yodimga kelib qoldi. Mazmuni shundayki, olti narsa olti joyda xor bo'ladi degan hadis. Olti narsa olti joyda g'arib bo'ladi degan hadis. Birinchisi Qur'on g'arib bo'lib qolar ekan. Qur'on kitobi g'arib bo'lib qolar ekan. Uyingizda tursa-yu, siz uni ochib o'qimasangiz. Ikkinchisi Qur'onning oyatlari g'arib bo'lib qolar ekan bir fosiq kishi uni yodlasa. Fosiq qizg'onchiq bo'lsa, o'qisa-yu amal qilmasa, Qur'onning oyatlari g'arib bo'lib qolar ekan. Uchinchisi bu hadis esimga kelishiga sabab bo'lgan narsa Allohning uyi, ya'ni masjidlar g'arib bo'lib qolar ekan, uni haqqi ado qilinmasa. Masjidda haqqi nima bilan ado bo'ladi? Jamoat u masjidni to'ldirib namoz o'qisa, masjidni haqqi ado bo'lgan bo'ladi. Nechtasini sanadik? 3-tasini. 4-tasi mana imomlar, olimlarimiz g'arib bo'lib qoladi. Agar odamlar ularga ergashmasa, ularni aytganlarini qilmasa. 5-inchisi iymonli erkak g'arib bo'lib qoladi, iymonsiz ayol bilan umrini o'tkazsa. Ha, bora shunaqasi ham. Tuppa-tuzuk olimlar, yaxshi-yaxshi insonlar, ayniqsa bizda o'zbek tojikda ikkita o'rtada bola bor, boshqa bor deb urus bo'lsa 70 ta ham ajrashib ketaveradi. Ha, nepat hadili deydi. Mana yaqinda dunyoning eng boy odami 28 yil yashagandan keyin Facebookda tashkil qilgan odam adashmasam, katta boy 28 yil birga yashagan xotini bilan ajrashdi. Nima dedi shu? Xarakterimiz to'g'ri kelmadi dedi. O'zbek tojik o'rtada bitta bola bo'lsa bo'ldi. Peshanasiga bir mushlab yashaveradi. Ana shunday iymonli odam bir fosiqa bir ayol bilan iymonsiz namoz o'qimaydigan benamoz ayol bilan umrini o'tkazsa, bu ham g'arib bo'lib qolar ekan. Va 6-chi oxirgisi xuddi hozirga aytilganini teskarisi. Namozxon, Sobira, Mastura bo'lgan bir ayol alkash bir odam bilan umrini o'tkazib yuboradi. Erim shu ekan endi deb. Otam majburlab bergan shu qarindoshimizga deb bechora peshonasiga mushlab umrini o'tkazsa, ana shu ayollar g'ariba bo'lar ekan. Hadisning mazmuni shu. Tugadi bugungi amr ma'rifimiz. Endi ozgina sizlarga malol kelmasa, ozgina mana shu 6 ta narsaga Fozil qori akam bizga aytgan gaplar bilan sharh bergan bo'lamiz. Qur'on yo'q edi azizlar. Qur'on yo'q edi. Mana Allohning o'zi aytadi, mana qori akam o'tiribdilar, buni qiyomatgacha o'zim asrayman, saqlayman. Boshqa Qur'onlar yozilgan, tavba qildim, astag'firulloh. Boshqa payg'ambarlarga tushgan kitoblar, hatto tayyor sahifalar ko'rinishi tushgan, yozilgan va hokazo. Yahudi ham, xristian ham uni o'sha yakshanba kuni, qaysi shanba kuni kelib ochib o'qiydi. Tamom. Bizda Qur'on yozilmagan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonlarida faqat eshitib bir-biridan eshitib qorilar o'rganishib, yodlashib payg'ambar alayhissalom Jabroil alayhissalomdan o'tkazib olgan bo'lsa, qolgan sahobalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan o'tkazib olishgan. Qorilar ustozlaridan o'tkazib ijoza olib kelyapti. Bilasizlar, shu yozib qo'ysa yaxshi bo'lardi degan gaplar bilan Abu Bakr Siddiqning oldiga kelishgan, u kishi yo'q, bu ishni qilsalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qilardilar. Keyin Hazrat Umarni oldiga kelganlar, u shahid bo'lib ketyapti, qorilar tugab qolsa nima bo'ladi? Keyin ha, bunaqa xavf bo'lsa, oldin ko'rmaganlar, bu ishni qilsa Abu Bakr Siddiq qilardi. Qo'yinglar deb. Keyin yana mana shahid bo'lib ketyapti degan gaplardan keyin, bo'lmasa kelinglar deb bir kitobni qilib bir saqlab qo'yishgan ekan. Lekin Hazrat Usmonni zamonlariga kelib, ja ko'p joylar fath bo'lib, arablarni o'zida ham har xil shevada gapiradigan, har xil lahjada gapiradigan odamlar musulmon bo'lib, ularni o'zlarini qorisi chiqib, u qori bu shevada, bu qori u shevada aytavergandan keyin mana hozir
qori biladilar, yetti xil o'qish bor deydilar, to'g'rimi? Ana shu o'qishlarni xillari shundan paydo bo'lgan. Eng qizig'i har qaysi ayniqsa arab bo'lmagan qavmlar ham islomga kirgandan keyin bilganicha Qur'on o'qiyvergandan keyin endi bu bir-biriga to'g'ri kelmay qolyapti. Nafaqat lahja shevada, hatto boshqa millatlar g'alatroq qilib o'qiyapti. Hamma bir xil o'qish uchun bir kitob qilib qo'yaylik deganda Hazrati Usmon mana shunga rozilik berib o'zlari qori bo'lganlar, go'zal ovoz bilan qiroat qilganlar, lekin eng ishonchli, eng rostgo'y deb topilgan o'sha Qur'onni qorilarini yig'ib, har bitta oyat ustida qattiq ishlab, har bitta oyatni o'sha 5 ta 6 ta ishonchli odam men mana shundayligiga kafilman degandan keyin kiritib o'sha Qur'onni yozganlar. Shuning uchun mushafi Usmon deydilar. Ko'p Usmoniy Qur'on degan gaplar shundan kelib qolgan. Va Hazrati Usmonni o'zlari mana shu kitobga tartib berganlar. Shay bitta juda qayg'uli bir voqea bor. Bilasizlar, endi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni dunyodan o'tganlaridan keyin ko'p buzilishlar islomni o'zida ham bo'lgan. Sahobalarning ichida ham o'sha firqalarga bo'linish bo'lgan. Hatto Hazrati Usmonni kelishib qatl qilishga bir qancha odamlar, hozirgi tilda aytsak terrorchilar hovullaridan oshib tushgan. O'sha kunga bitta narsa mashhurki, ovqatlanasizmi deganlarda ayollari yo'q, bugun tushimda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam meni ziyofat qildilar, bugun shahid bo'lsam kerak deganlar. Va Qur'onni o'sha oxirgi tuzatishlarini kirib turganda o'sha juda bir vajohati yomon, ichiga shayton kirgan odam kirib qilichini sermab shahid qilishga harakat qilganda meni Zunnurayn laqabimni bilasanmi? Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir emas, ikkita qizlariga uylangan. Bilaman. Shuni bilib ham meni o'ldirasanmi? O'ldiraman dedi. Topshiriqni shunaqa olganda endi. Mana quduqni kim suvini chiqarsa o'sha jannati bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarida shu quduqni suvini men chiqarib berganim bilasanmi? Ha, bilaman. Shunda ham o'ldirasanmi? O'ldiraman. Hali tirik turib jannatligimni ishorasi berilganini ham bilasanmi? Shunda ham o'ldirasanmi? O'ldiraman dedim. Sen unda o'zingning ishingni qil, men o'zimning ishimni qilaman deb o'sha siyohga botirib, o'sha oxirgi tuzatishlarini qilishni boshlaydilar. 2-3 marta qilich solmoqchi bo'ladi, o'ldira olmaydi. Keyin oxirgi tuzatishni qilib bo'lib, haliga yozadigan narsasini qo'ygandan keyin shahid qilinadi. Va qonlari sachrab ketgan. Ne baxtki o'sha aynan o'sha nusxasi hozir Toshkentda saqlanyapti. Va mana shu nusxa Qur'on 4 ga ko'paytirilib, 4 ta nusxasi eng mutabar shaharlarga jo'natilgan ekan va bittasi bizda. Endi Qur'on haqida ko'p gapirish mumkin. Hali birinchi qismini sharhlayapmiz-da. Qur'on g'arib bo'ladi agar u faqat kitob holida tursa-yu hech kim o'qimasa, xatm bo'lmasa degan joyini sharhlayotganimiz uchun Qur'on haqida o'zimiz kitoblardan, tarix kitoblardan o'qiganlarimizni aytamiz. Mana shu Buxoroga Frunze kelganda, bilasizlar, namoyishkorona ish qilib, Buxoro amirini o'sha arkiga bombalarni tashab, minoralarini portlatib, keyin bularni eng mo'tabar kitobi qaysi? Qur'on. Olib kelinglar. Endi Buxoroda bilasizlar, madrasaning eshigi, devori masjidning devoriga qo'shilib ketgan, masjidning devori keyingi madrasaga qo'shilib ketgan. Shunchalik ko'p masjid, madrasalar bo'lgan. Buxoroning xalqi o'sha madrasalarda o'qiydigan talabalarga xizmat qilish bilan kun ko'rgan. Boshqa ish bo'lmagan Buxoroda. Shunchalik ilm kuchli bo'lgan. Hammasidan yig'ib kelinglar deb 10 kun Qur'on yongan, do'stlar. 10 kun. Buxoroda Frunze bosib olgandan keyin 10 kun to'xtamasdan Qur'on yongan. Odamlar Qur'on yonmasin, ey Allohni kalomi Qur'on yonmasin deb olovdan olaman deb o'zlari yonib ketgan odamlar bo'lgan. Azizlar, Qur'on yonib ketmasin deb o'zi yonib ketgan odamlar bor. Men Qur'onni ehtiyot qiling deb gapiryapman. Sizlar bu gapga beparvo o'tirganlaringiz bor. Qur'on yonib ketmasin deb o'zi yonib ketgan odamlar bor. Ana shunday Qur'onni uyga saqlab qo'yish mana shu Qur'onni g'arib qilish bo'ladi. Lekin
alhamdulillah tirik Qur'onlar bor edi. Qur'onlar yongani bilan yana ustozlar shogirdlariga Qur'on yodlatdi. Tirik Qur'onlar ichimizda yuribdi. Mana bitta tirik Qur'onlar yonimizda o'tiribdi. Bular yana Qur'onni xalqqa yozib beraverdilar va xalqni dini o'lmadi, iymoni o'lmadi. Shunda o'g'rislar nima qilish kerak bularni? Qur'onni yoqib ham deyapti. Bularni ruhini sindira olmayapmiz, o'ldiradi. Tuqini o'ldira olmayapmiz. Nima qilamiz deganda boshqacha yo'l o'ylab topdilar. Ayyorlik qildilar. Xitrlik qildilarki, Qur'onni o'qiy olmaydigan qilamiz endi bu holda. Oldin latinga o'tdilar, keyin kirilga o'tdilar va qarabsizki, bugungi avlod qo'liga Qur'onni bersang o'qiy olmaydigan bo'ldi. To'g'rimi? Hammamiz o'qiy olmaymiz. Ikkita olim o'tiribdi, bulardan boshqa qo'llaringni ko'taringlar qani ichida endi kim Qur'onni o'qiyadi? Ey Xudoga shukr. Pastgina ko'taryaptilar Bahrullo aka qo'llarini. Ana keyin xalq o'qiy olmaydigan bo'ldi-yu, otasidan, bobosidan qolgan kitobni xaltachaga solib, uyni to'riga yakka-mixga osib qo'yadigan bo'ldi. Ko'pchilikda uyini to'rida turadi. Mixga osilgan g'ilofga, xaltachaga solingan kitob. Ko'pi bilmaydi ichida nima borligini ham bilmaydi. Menga olib kelishadi bir xillar. Mana uyim otamdan qolgan 100 yildan beri uyda turibdi. Qur'on bo'lsa kerak, bir ko'rib bering deydi. Bir xillarni ko'rib bersam, Sa'diy Gulistoni bo'ladi. Ahmad Yassaviy kitoblari bo'ladi. Qur'on bo'lmaydi-da, bir xillari Qur'on, haqiqatan ham Qur'on. Lekin kitoblar o'sha uyda to'rida, xaltachada turadigan bo'ldi. Xudoga shukr, alhamdulillah, shayx hazratni sa'y harakatlari bilan 1 millionta Qur'on olib kelindi. Toshkentda Qur'on chop qilindi. Magazinlar to'la Qur'on hozir. Shayx hazratning o'g'li mana Ismoilxon arzon narxda, arzimagan adashmasam 27 mingga, 30 mingga. 30 mingmi? 33 mingga kitob. Hech narsa emas-da endi bu. Bir kosa sho'rva ham 30 mingda hozir. Olib qo'yapti odamlar. Nima uchun olib qo'yayotganini bilasizmi, qoraka? Uyimda Qur'onim bor. Zora yaxshi gapi. Bizda uyda 5 ta Qur'on bor, qizili bor, ko'kki bor. Deyishga olib qo'yapti-da odamlar. Azizlar, bitta gap quloqlaringda qolsin. O'qiy olmasalaring varaqlab qo'yinglar hech bo'lmasa. Hech bo'lmasa ochib varaqlab qo'yinglar. Hech bo'lmasa mana qori akalarga berib, meni mana shu Qur'on kitobimni bir o'qib bering, bir xatm qilib bering deb iltimos qilinglar. Bular har kuni o'qiydi bular Qur'onni. Bir safar sizlarning kitoblaringdan o'qiydi va sizlar gunohkor bo'lmaysizlar. Demak, Qur'on shkaflarda terilib tursa, xaltaga solinib uyda to'rida osilib tursa nima bo'lar ekan? G'arib bo'lar ekan. G'arib qilib qo'ymaylik azizlar. Hech bo'lmasa ochib, birinchi betini o'qiylik, o'qish oson-da. Albatta, albatta tahorat bilan. Qora aka tahorat bilan deb qo'yibdilar. Shu joyini ham aytib ketishimiz kerak. Betahorat Qur'onni ushlab bo'lmaydi. Nima uchun o'sha surpdan, boshqadan chirt qilib, momolarimiz xaltachaga tikib qo'ygan. Olib kel desa, hali yosh bolalar betahorat ham olib kelib qo'yadi-ku Qur'onni. Shuning uchun ular gunohga botmasin deb, ularga chiroyli g'iloflar tikib, xaltachalarga solib qo'yishgan. Xaltachani ustidan ushlasa bo'ladi, lekin Qur'onni betahorat ushlab bo'lmaydi, betahorat o'qib bo'lmaydi. Qur'onni g'arib qilmaylik. Birinchisi tushunarli bo'ldi-ya. Ikkinchisi, Qur'onni so'zlarini yodlab olib, yani hadis bor yana. Mazmunini aytaman. Ichlaringda yaxshilaring Qur'onni yod olganlaring va boshqalarga o'rgatganlaring. Endi oyatlarni, ya'ni Qur'onni ichidagi narsalarni g'arib bo'lib qolishi nima bilan ekan? U o'rganilsa-yu boshqalarga o'rgatilmasa. Eng yomoni o'rganilsa-yu amal qilinmasa. Eng osonini qarang. Qul huvallohu ahad. Allohu samad. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Ma'nosi sig'inish uchun Allohdan boshqa xudo yo'q. Allohning bolasi ham yo'q, ota-onasi ham yo'q. Kimdan tug'ilmadi, hech kimni tug'dirmadi. Mana shunga qattiq amal qilish kerak. O'rislarni Iso alayhissalom o'g'li, Allohning o'g'li deganiga o'zimizni o'zbeklar ham ishonib ketib boryapti-da. Mana shu oddiy Ixlos surasini g'arib qilish bo'ladi. Bu troyka deydi,
Allah, Bibi Meryem, Hazreti İsa. Bunlar üçlü geken. O anası iken, o atası iken dese, şuna kıyken. O Ruslar aynıysa dur çıraylık çıkarardık kitaplarını. Hoş haber deydi, İncil deydi, içini çıraylı resimler bilen bize ballar gibi verirdi. Ballarımız bilmese okup kita uğradı, şuna kıyken de bir şan etti. Ve bana şu cahide zil bulup kalendi. Kur'an'a amel kılış gerek azizler. Bir de misal keltiremem. Abdullah ibni Makdum. İkide közleri hem kör boyan. Közleri aciz doğulgen adam. Şu bir günü yağmur yağı yaptıyken o kişinin kayıt maçitge borarken daim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem maçitlerge borarken bugün indi yağmur yağı yaptı yürürler lay siz barmaya koyuverin deseler ne degenlerini bilesin mi? İşte olin yakışlar ben hazır asırge bar yaptım peşinde barıldım peşin bilen asırını orası da burar ayet düşken bu seyu ben onun amel kımayı yürüyen bulsam ittege Allah kendime de cevap veremem de geldi. Başka bir tane mi? Peşim bilen asırda orası da ayet düşken bu seyu ben onu işitmeye kalıp amel kımayı yürüyen bulsam karakı adam bulamam de. Bitti ayette ite yaptılar. Bitti ayet düşken bu seyu ben onun amel kime yürüyen bulsam Allah Teala'da kendine cevap veremem. Şimdi bu için bunu tekrar ediyip ben. Bu Abdullah'a bitti ayette böyle yaptı. Düşken bu seyir bir haber bulsam. Siz bilen bizge düşüp bu ya. 114'te sure 6666'ta adışmasam. Ayet siz bilen bizge düşüp bu ya. Neştesge amal kılıyapınız. Ya ki neştesge amal kime yürüp biz. Şunun için tekrar ediyordu. Demek Kur'an'ın ayetlerine amel kılışımız gerek. Hazır Bahrullah'a bir soru verdiler. Cenaze kütarılıp gitkenden ki hemen birden oturdu ve Kur'an'ı oku dedi. Şu doğru buldu mu deyip karakelerden soru yaptılar. Ben bunlardan oturup cevap vermedim, azapsızdı. Kımayın dedim. Ben indi eytemem mikrofondan, hemen eytemem. Braderler. Kur'an öylikte arkasından okuyduken kitabı emas. Hemimiz şunu örgengemiz de bura ölse hem ölüp kalemiz. Kegen adam Kur'an okuydu. Kegen adamın hürmetine oturgen karayake Kur'an okuydu. Bu oldu. İşte başında okumayız. Doğru mu? Kelin ağında okumayız. Kız çıkarken de okumayız. Oğulda çocuğunu kesken de okumayız. Buğday sepken de okumayız. Çigit ekken de okumayız. Lakin bura ölse okuyamız. Ölüp üçün çıkarılmayan kitap. Şeyh Hazretke Sümelek hakkında Kur'an'da nime deyilgen degen saval verilgen. Yani şimdi guvak edim, şu devrede bar edim. Bilesler mi Şeyh Hazretke ne kadar cevap veriyordular? Kur'an avukatlarda tayyorlashdi, o'rgatadigan kitob emas deydilar. Sumalak haqida nima deyilgan Qur'onda deganda, avukatlarda retsept emas kitob Qur'on. O'likni orqasidan o'qiydigan narsa emas. Azizlar, Qur'on har bir kunimizda, har bir soatimiz, har bir lahzamizda amal qilishimiz kerak bo'lgan dasturul amal. Qur'onga amal qilishimiz kerak. Kur'an'da her bir günümüz için, her bir saatimiz, her bir lahzamız, kendi turuşumuz gerek, kendi yatışımız gerek, kendi işlerimiz gerek, hemen yazıp koyuluyor, onunla amel kılışımız gerek. Bana bitti ayette ayeti veremem, bitti ayet, manasını ayetemem. Karakeler hali kıraat kıyında belki ayette. Bir iş denersen veremem dedi Allah. Bitti yine şerdi için. Asan yine. Hazır etsem isleriniz deyem kalan. Estağfirullah ve atubu ileyh. Tavba kılınlar dedi Allah. Tavba kılınlar. Men sizlerin bala çakalarını köp kılama. Yani balayam, çakayam köp kılama. Daryalarını suge tuldurup koyaman dedi. Üstülerinden rahmet yağmurlarını yağdırıp koyaman dedi.
ekin zorlaringni, bog'roqlaringni hosilga boy qilib beraman deydi. Endi o'ylab ko'ringlar, o'zbekka yana nima kerak o'zi? Bolasi ko'p bo'lsa, chaqasi ko'p bo'lsa, daryosi suv to'la bo'lsa, ustidan rahmat yomg'iri yog'sa, bog'roqlari, ekinzorlari meva hosilga boy bo'lsa, nima kerak o'zi? Hammamiz shuni deb yuramiz-ku, bolam, chaqam, pulim ko'p bo'lsin deb yuramiz. Alloh hammasini nimani hisobiga, nimani evaziga beraman deyapti. Tamash astagfirulloh va atubu ilayh. Buni ham endi aytib qo'yishmasda amal qilish kerak. Ya'ni Alloh gunohlarimni kechirgin. Tavbamni qabul qilgin. Gunohimni kechir. Mana shu bitta oyat. Ko'rdingizmi? Shunga va'dani qarang, shuncha narsa. Demak, bunga amal qilish kerak ekan. Ikkinchisi ham tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Uchinchisi imomlarimizni g'arib bo'lib qolishi. Hey, qancha imomlarimiz g'arib bo'ldi. Fozil qora akam kelganda Samarqandga kelganlarga guvoh bo'lganlar ichingizda o'tiribdi hozir. To'g'rimi? Eshitgansizlar. Birga ishtirok qilgansizlar to'ylarda. Odamlar yig'lab eshitardimi? Yig'lab eshitardi. Lekin Fozil qora akam qaytib ketgandan keyin hammani yana ko'z yoshi ham qaytib ketardi. Shayx hazrat kelganda odamlar chuqurroq nafas olishga hayqardi, jon quloqi bilan eshitardi. Lekin shayx hazratni aytgan gaplarini nechtasiga amal qilyapti? Mana imomlar keladi to'ylaringizga, ertalab keladi, soat 10, 11 da kelsa, chiroyli ma'ruzalarni qiladi. Yig'lab ma'ruza. Mana hozir Bahrullo aka qora akani xatimga o'tganda yig'lab Qur'onni o'qiganlarini aytib, o'zimiz ham orqalarda yig'lardik deb eslayaptilar. Qora akam Misrdan kelgan paytlari, mana shu o'zlaringni masjidlaring, prezident masjidi deymiz, oti nima edi? Qo'shboqqonli masjidida bu kishi xatimga o'tganlarida o'zlari ham yig'lab, odamlarni ham yig'latib o'tirar. Lekin to'yingizga keladi imom, masjidning imomi, mahallaning imomi amri ma'ruf qiladi, yig'lab amri ma'ruf qiladi, sizlar qo'shilib yig'laysizlar. Imom chiqib ketgandan keyin nima deysizlar? Ketdi. Olib ket deysizlar. Bu boshlanadi buyog'i tizzadan. Ana shu imomni xor qilganlaring shu. Ana u imomni g'arib qilganlaring shu. Imomga qo'shilib yig'laysizlar, ketgandan keyin ketdi, endi olib ket deysizlar. Ana shu imomlarni g'arib bo'lgan. Xo'p. To'rtinchisi masjidlarni aytamiz. Azizlar, masjid g'arib bo'ladi, uni to'ldirib namoz o'qimasak. Mana shu keyingi paytlarda kim o'zlariga masjid qurish, astag'firulloh, endi bu gapni aytishdan saqlanish kerak. Masjidlarimizni go'zal, muhtasham bo'lganini yaxshi. Lekin kim o'zlariga sizlarning mahallalaringdan bizlarniki zo'r bo'lsin deb odamlar ko'p pul yig'ib masjidlarni baland qilishlari. Endi bu haqida biz bashoratlar ham berilgan, lekin payg'ambarimiz alayhissalomga qilib berilgan birinchi masjidni eslanglar. Hazrat Umar engashibroq turar ekanlar. Endi Hazrat Umar deb bo'ylari baland bo'lgan u. Past bo'lgan ekan. Xurmoni shay afroqlari bilan usti ano qilingan ekan. Endi ularda qor yomg'iri bo'lmaydi. Shunchalik bir mujaz, shunchalik bir ko'rimsiz masjidlar bo'lgan. Albatta Madinadagi masjidlar ham bugun juda muhtasham bo'lib ketgan. Lekin yaxshimidir, yomonmidir, muhtashammidir, ko'rimsizmidir, masjidni g'arib bo'lganini ancha biz ko'rgan avlodimiz. Sovet zamonida tug'ildik, sovet zamonida aqlimizni tanidik. 30 yoshimizda mustaqil bo'lgan bo'lsak, qarang, mustaqillikdan buyog'iga ham 30 yil yashabman men. Demak, 30 yil sovet zamonida yashabman, 30 yil mustaqillik zamonida. Unisini ham roppa-rosa shuncha ko'rdim, bunisini ham roppa-rosa shuncha ko'rdim. Oralaringizda bundan 40 yil oldin Imom Buxoriyni ziyoratiga borganlar bormi? Bor bo'lsa eslaysizlar masjidni g'arib bo'lganini. O'sha masjid juda muhtasham masjid, o'g'itxona edi, o'g'it. O'sha onasini boshiga ham borish kerak edi, onasini boshiga borgani qo'rqardingiz, to'g'rimi? Chakalak zor edi, qo'rqinchli edi. Mana xudoga shukr, alhamdulillah, hammasi go'zal bo'ldi. Masjidlarimiz yopilib qoldi,
masjidlarimizda namoz o'qiy olmay qoldik. Mana qaysi kuni qadr kechasida bir narsani aytib berdim. Kim ko'rgan bo'lsa, Xo'ja Isoq valida bo'lgan marakada men bir narsani aytib berdim. Masjidlarimizga qo'ymagan o'sha 82-chi, 83-chi yillarda biz borganmiz, otamizni olib borganmiz, nomerlarimizni yechib olgan chiqqanimizcha. Hujjatlarni olib qo'yishgan. Keyin bir eski daryoni o'zlari bor, sag'anoq deydi, toshlarning ichiga boboylar hayit namozini o'qigan edi. Hayit namozini o'qigani masjidga qo'ymagan edi. Lekin odamlar qarang endi, birisidan ham, boshqasidan ham hayiqmasdan masjidga kelardi o'sha yillarda. Hozir erkinlik berib qo'yildi, qayta unchalik. Men yaqinda bitta matematika bilan shug'ullanib ko'rdim-da. Bomdodga namozga chiqqan odamlarning sonini ko'paytirib ko'rib, 400 mingdan foizini chiqarganman. Bomdodga chiqadigan odam Samarqandda 1% chiqqan. 1%. Ya'ni Samarqandda 400 ming, hozir endi 500 mingdan ziyodroq odam yashaydi. O'ylab ko'ringlar-da, Bomdodga 50 ming kishi chiqmaydi-da. 5 ming odam chiqardi. 12 kishi, 13 kishi o'qiydi. Shuncha zo'r muhtasham masjidlarda 15 ta nariyog'i borsa 15 ta. Mana hozir endi Xudoga shukr, alhamdulillah Ramazonda 2 saf, 3 saf o'qiyaptilar Bomdodda ham. Lekin boshqa vaqtlari bir saf ko'rmay qoladi shu katta masjidlarda. Mana shu masjidda g'arib bo'lgani, ya'ni 5 ming, 6 ming kishi masjidlar qurilib, 10 kishi, 12 kishi namoz o'qisa, bu masjidda g'arib bo'lgani. Endi misol keltirib, mana bularga misol keltirganday misol keltirmayman. 5-inchisiga, ya'ni namozxon kishi, iymonli erkak g'arib bo'lib qoladi agar u benamoz ayol bilan umrini o'tkazsa deganimga misol keltirmoqchi emasman. Misol har biringizni atrofingizda bor. Har biringizni atrofingizda aka-ukangiz, og'ayningizning ichida borki, o'zi iymonli, namozxon Qur'on o'qiydi, afsuski xotiniga ro'mol o'rata olmaydi, xotiniga 2 rakat namoz o'qita olmaydi. Qo'polam bo'lsa xotiniga ishton kiygiza olmaydi. Mana shu odamlar g'arib odamlar. Boshqa misol yo'q. Oxirgisi iymonli ayol iymonsiz erkak bilan umrini o'tkazsa g'arib bo'lib qoladigan bitta yaxshigina misol hozir esimga keldi, aytib beraman. Azizlar, bilasizlar, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamni amakilari bor edi, Abu Sufyon. O'sha qizlari bor edi, Ramla. Ramla binti Abu Sufyon. Bular Rasulullohga ergashib islomni qabul qilgan dastlabki sahobalar va sahobiyalardan. Eri islomni qabul qildi va xotinini, ya'ni Ramla binti Abu Sufyonni majburlab islomga kirgizdi. Islomga kirmasang bo'lmaydi deb Rasulullohning yuzlariga qanday qaraymiz? Muhammad alayhisalom payg'ambarimiz qanday qilib kirishmaymiz? Sen ham kirasan deb. U Abu Sufyonni bilasiz. Qancha payg'ambarimiz alayhissalomga dushmanlik qilgan odam. Amakilari o'zlari. Ular urib, so'kib, u dinga o'tmaysan, Muhammad alayhissalomga ergashmaysan, ergashadigan bo'lsang senda qizim yo'q. Mana shularga qaramasdan erini gapi bilan islomni qabul qilgan edi. Ramla binti Abu Sufyon. Va bular keyin musulmonlarga zulm kuchaygandan keyin hijrat qilishga ruxsat berildi. Ular işte Etiyopiya deymiz, Etiyopiyaga hijrat qilishdi. Bir xotin boshqa sahobalar, sahobiyalarga qo'shilib o'sha yerga ko'chib borishdi. Uni podshosi Najoshiy edi, ismlari Najoshiy. Bularga yaxshi imkoniyatlarni qilib berib, ular ham hozirgi missionerlarga o'xshab pishiqda, ana keyingi sharoit, mana hammasi yaxshi deb ularga uylarni berib, joylarni berib, bizning dinimiz ham zo'rda, dinimiz ham zo'r deb, hozirda bizning dinga ana qilinglar, e'tiqod qilinglar, hamma yoq kengchilik deb qiziqtirib, Ramla binti Abu Sufyonni erib, xristian dinini qabul qilib qo'ydi. Va endi
majburlab islomga kirgizgan ayolini majburlab xristian diniga kirilmoqchi bo'ldi. Bu kishi yalinayaptilarki, men ota-onamdan kechib, sizni diningiz, islom dinini qabul qiluvdim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yuziga qanday qaraymiz deganlaringizga amal qiluvdim. Endi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yuzlariga qanday qaraymiz? Bu yerga kelib biz xristian diniga o'tib ketsak, yo'q dedi. Xristian dini zo'r din ekan dedi. Sen ham o'tasan. Bo'lmasa javob. Ertaga javobini aytay. Kechasi bilan ertalab aqli kirar endi bir uxlab tursa. Ertalab yana yalindilar. Shunaqa Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yuzlariga qanday qaraymiz? Bunday qilmang. Yo'q dedi. Va taloq haydavordi. Tasavvur qiling, eriga ishonib, islomni qabul qilgan, islomda bo'lgan bir iymonli ayol begona yurtda hech qanaqa pulsiz, oziq-ovqatsiz, kiyim-boshsiz, boshpanasiz ana endi begona mamlakatda qolib ketdi. Ana shu yerda bir ilohiy mo'jiza bo'lib, Jabroil alayhissalom xabarini berib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni Ramla binti Abu Sufyonni eri taloq qilganini va iddasi falon kuni chiqishini bilib, maktub yo'lladi Najoshiyga. Najoshiy izlab topdi uni odami va Ramla kim deb, men o'sha yerda hech kim bilmaydigan sirda senga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarlarning Muhammad alayhissalomdan sovchi keldi dedi. O'sha kuni iddasi chiqqan kuni ekan. Shunda yig'ladilarki, bu narsa ilohiy bo'lmaganda taloq qilinganimni birovga aytganim yo'q edi. Bugun iddam chiqishini birovga aytganim yo'q edi. Bu narsa ilohiy bo'ldi dedi. Najoshiy chiroyli bir tuyalarga narsalarni yuklab, sovg'a salomlar bilan o'zini askarlarini berib, chiroyli qilib Ramla binti Abu Sufyonni Rasulullohning huzurlariga jo'natib yubordilar. Kelgandan keyin bu qandoq bo'ldi, qanday bildingiz deganda mana shunaqa bo'ldi. Jabroil alayhissalom xabaringni berdi. Bu sen endi musulmonsan, sen endi bizga onalarimizdan biri va qizlari bor edi. Habiba degan va bu kishining oti endi Ramla binti Abu Sufyon emas, o'sha kundan boshlab Ummu Habiba bo'lib tarixda qoldilar va bizning onalarimizdan biriga aylandilar. Mana sizlarga bittagina misol. Qarang, ayol begona yurtda g'ayri dinlarning ichida g'ariba qilib qo'ydi. Noshud erkak ana shunday bugun bizning onamiz bo'lgan Ummu Habiba onamiz bo'lgan muslima, mastura, sodira bir ayolni begona yurtda g'ariba qilib qo'ydi. Bundan xulosa chiqarishimiz kerak azizlar. Ayollarimiz, kelinlarimiz, qizlarimiz namoz o'qiyotgan bo'lsa, ularga imkon qadar sharoitlarini yaratib berishimiz kerak. Ularni g'ariba qilib qo'ymasligimiz kerak. Xorlab qo'ymasligimiz kerak. U mulla nikoh o'qiyotganda bizdan so'ragan, qabul qildingmi mana shuni nikohingga deganda biz ha deganmiz. Ha degan paytimiz ayolimizni endi yeyishi, ichishi, kiyishi, kasal bo'lsa davolanishi, dam olishi hammasi bizni bo'yinimizga o'tgan. Bilib qo'yinglar, bu gapni hamma joyda aytmaymiz-u. Ayol umuman ishlamaslikka haqqi bor. Ishlamayman deyishga haqqi bor. Hatto senga ovqat pishirmayman deyishga haqqi bor. Yaxshi ham pishirib berib turibdi, ayollarimiz isyon qilmaydi. Hammasi bizning gardanimizda. Mana shu narsani unutmasligimiz kerak. Ularni g'ariba qilib qo'ymasligimiz kerak. Qarang, nimaga musulmonning qizini xristianga, yahudiyga bermaydilar? Nimaga yahudiy qizga, xristian qizga uylansa bo'ladi? Nima uchun? Chunki biz nimaga mas'ulmiz? Gardanimizga nima yuklatilgan? Xristian qizga uylansak, uyimizdagi bitta xonani unga ibodatxona qilib beramiz. Biz u xonaga kirmaymiz, faqat o'sha ayol kiradi. Va u ayol kirib o'zini diniga o'sha yerda sig'inadi. Biz unga sharoit qilib berishga majburmiz. Islom bizga shuni buyurgan. Yahudiy qizga uylanish mumkin, ammo ahli kitoblarga uylansa bo'ladi. Ularga bitta xonani ajratib berish musulmonni gardanida. Lekin qizimizni xristianga bera olmaymiz, yahudiyga bera olmaymiz. Sababi ular ana shu narsani mas'uliyatni gardaniga olmaydi.
bitta xonasini, uyini bitta xonasini masjid qilib bermaydi ikki dunyoda ham. Shuning uchun biz qizlarimizni boshqalarga bera olmaymiz, faqat musulmonlarga beramiz, lekin ahli kitobdan qizlarini olsak bo'ladi. Nima uchun lo'liga uylansang ikki dunyoni kuyib ketadi deydi. Ular ahli kitob emas-da. Ana birdaniga ayrim savollarni javobini bilib oldilar. Lo'li qizga tegmoqchi bo'lsang, yetti pishting kuyadi, oy deydi. Lo'li qiz bilgan narsani o'zbek, tojik erkaklar bilmaydi. Mana hadisni kuchimiz yetgancha sharhlab bergan bo'ldik. Yana bir marta qaytaramiz sizlarni quloqlaringda qolishi uchun, yodlaringda qolishi uchun. Olti narsa olti joyda g'arib bo'ladi. Qur'on g'arib bo'ladi, uyingizda to'g'rida ochilmay tursa. Oyatlar g'arib bo'ladi, o'qisak-u amal qilmasak. Imomlar g'arib bo'ladi, ularni eshitsak, ularga qo'shilib yig'lasak-u, orqasidan kulsak, orqasidan g'ibat qilsak. Falonchi imom noto'g'ri o'qiyapti, falonchi imom xunuk o'qiydi, chiroyli o'qimaydi, xato o'qiydi deb uni chaynasak, biz imomni g'arib degan bo'lamiz, olimni g'arib degan bo'lamiz. Masjidni zo'r qilib qursak, narigi mahallanikidan balandroq qilib qursak-u, ichiga borib o'zimiz namoz o'qimasak, masjidimiz g'arib bo'ladi. O'zimiz g'arib bo'lib qolamiz, xotinimizga ro'mol o'rata olmasak. Xotinimiz g'arib bo'lib qoladi, u namoz o'qisa, biz o'qimasak. Esda qoldimi? Bismillahirrohmanirrohim. Alloh aytganlarimizga amal qilishni o'zimizga nasib qilgin. Eshitganlarga amal qilishni bu birodarlarimizga nasib qilgin. Rustamjonni dasturxona atrofida jam qilding, iloyo Kavsar havuzini atrofida ham jam qilgin. O'sha yerda o'tirib olib, eslaringdami, Rustamjonni marakasida mana shunaqa suhbatlar qiluvdiga deb eslashni nasib qilgin Parvardigorim. Jamolingni ham birga-birga tomosha qilishni o'zing nasib qilgin. Vassalatu assalomu ala rasulihi Muhammadin va ala alihi va ashabi ajmain bi rahmat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah allazi atamana va saqana min jannatil muslimin. Alloh yegan ichganimizni ibodatimizga quvvat qilgin. Dasturxonni egalarining haqqiga duo qilamiz. Ayniqsa mana Rustamjonning onalari hammamizga ona o'rnida ko'p jabr jafolarni o'tkazib, lekin bugun oyoqda tetik hammamiz duo qilib yuribdilar. 100 yoshlarida ham duogoy bo'lib yurishlarini nasib qilgin. O'tganlarni rahmat qilib, qolganlar yo'lida rost istiqro bergin. Qilingan ihsonlarni dargohingda qabul qilgin. Xizmatda bo'lgan yigitlar, taomlar tayyorlaganlar hammalaridan o'zing rozi bo'lgin Parvardigorim. Xonadonga yaxshi kunlarni ato qilgin. Rustamjonni hamma niyatlariga yetkazgin. O'zingga va'da qilgan 30 yil Ramazonni 30-chi kunida to'y beraman deb, ilohim shunga yarasha sabablarni o'zing bergin, shunga yarasha rizq bergin. Davlatini ko'p ziyoda qilgin, bizlarni yaxshi kunlarga sherik qilgin. Vassalatu vassalamu ala rasulihi Muhammadin va ala alihi va ashabi ajmain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.